Prezident 2024 yılda tashqi siyosatni Xitoydan boshlagan bo'lsa, ichki siyosatni Andijondan boshladi. 15-16 fevral kunlari Shavkat Mirziyoyev Andijon viloyatida bo'ldi. 2 kun juda intensiv bo'ldi. Davlat rahbariga viloyatda ishlayotgan sanoat korxonalari, ijtimoiy obyektlarni ko'rsatishdi. Prezident andijonliklarning yashash sharoiti bilan tanishdi. Viloyatda o'zgarishlar katta. Odamlarning hayot tarzi, turmush darajasi o'zgarib boryapti. Ammo prezident faqat shu uchun hududga chiqmaydi. Maktabini, tibbiyotni to'g'irlash, iqtisodiy foyda beradigan viloyatning alpa hududiy mahsulotini oshiradigan loyihalarga impuls berish, tadbirkorlar bilan gaplashish, odamlarni qiynayotgan muammolarni ularning o'zidan eshitish uchun boradi. Andijonda ham shunday bo'ldi. Andijon respublikamizning aholisi zich joylashgan hududi. 2024 yilda viloyat aholisi 3 million 400 mingga yetdi. Respublikamizning 1% yerida uning 10% aholisi andijonliklar yashaydi. Shu bois yerning qadrini ular juda yaxshi bilishadi. Uning har bir qarichi oltinga teng. Bir vaqtlar beli bukulib faqat paxta tergan va egnidagi mayqasi chetda import qilgan andijonliklar bugun o'sha paxtadan tayyor mahsulot chiqaryapti. Qo'shilgan qiymat bilan eksport qilyapti. Viloyatda katta va zamonaviy to'qimachilik korxonalari ishlab turibdi. Umuman Andijon bugun to'qimachilik sanoati bo'yicha respublikada birinchi o'rinda turadi. Eksporti 800 million dollarga yetgan. Bu juda katta raqamlar. Buni Asaka tekstil korxonasi misolida ham ko'rish mumkin. Prezident viloyatga tashrifini ham aynan shu korxonadan boshladi. Fabrika 83 million dollar bilan 2022 yilda ishga tushirilgan. Bu yerda xomashyodan tayyor mahsulotgacha bo'lgan to'liq zanjir ishlab turibdi. Mash ko'rgan mahsulotlaringizni 5 yil oldin tasavvur qilgan edikmi? O'zimizda ham paxta ishlab chiqaramiz. Ham o'zimizda xohlagan davlatga eksport qilib katta-katta brendlarni olib kelamiz va shuncha eksport qilish mumkinmi degan savolga javob izlasak, ana shunda xalqimizni o'zi adolatli bizga baho beradi. Klasterlar shunday majburiyat olasizlarki, har bir o'zlaringiz ishlagan rayonlaringizda kambag'alchilikdan xoli hududga aylantirish, mahallalarda ishsizlikni yo'q qilish, odamlar tinch, ertangi kunga inonib, ishonib Andijonda o'zida yashab ketganlarimiz ham qaytib kelishiga sharoit yaratishimiz kerak. Mana eng katta maqsadim. Asaka tekstilga Shvetsiya, Italiya, Turkiya, Germaniya, Yaponiyadan eng zamonaviy uskunalar keltirilgan. Bu yerda yiliga 11 ming tonna ip kalava, 8 ming tonna momiq va trikotaj mato, 12 ming tonna ip va matoni bo'yash, 6 ming tonna tayyor trikotaj va sochiq ishlab chiqarish quvvati ega. Hozirgi kunda korxonada 3200 kishi ishlayapti. Baror Asaka tekstil korxonasi tikuv sexidamiz. Bu yerda 350 nafar xotin-qizlar hozir ish bilan band. Ularning ko'pchiligi shu atrofdagi mahallalardan kelishadi. Asosan ayollar va erkaklar uchun kiyim-kechaklar tikishadi. Bu mahsulotlarning ko'pchiligi hozir dunyoning turli burchaklariga eksport qilinyapti. Biz xotin-qizlarning ayrimlar bilan gaplashdik. Ular aynan shu yerda, shu korxonada yaratilgan qulayliklar, sharoitlardan mamnun ekanliklarini aytishdi. Prezident shu yerda ishlayotgan xotin-qizlar bilan gaplashdi. O'zi qayerda? Shu yaqinda turasizmi? Ha, shu yaqinda turaman. Marg'ilon ko'chasida turaman. Marg'ilon ko'chasida. Korxonamiz yaqin uyingizga. Sharoitlarimiz yaxshi. Transport bilan ta'minlangan. Kelishib ketadi. Oziq-ovqatlarimiz yaxshi. Bitta eng asosiy narsa bitta tinchlik, o'zga yurtda, musofir yurtda. Qiynalgandan o'zingni yurtida shunaqa sharoitlar bo'lsa mazza qilib ishlayapmiz. Rahmat sizga avvalo shu sharoitlar bizga yaratib berganligingiz uchun. Hamma ayollar xursand. Hamma qilgan harakatlarimiz, qilgan yutuqlarimiz ham adolatli hakam bo'lsa, hayotlaringizda oxirgi paytlarda o'zgarish bo'layaptimi? Albatta, juda katta o'zgarishlar bo'layapti. Mana hamma sharoitlar bor ishlashimizga, farzandlarimiz, yaqinlarimiz yonimizda, baxtlimiz. Mana shu gapni aytganingiz menga sharoitlar bizni baxtli qilyapti mana. Ayol baxtli bo'lsa, oila baxtli bo'ladi. Oila baxtli bo'lgan joyda butun mamlakatda niyat, orzu hammasi amalga oshadi. Qadr ayoldan boshlansa, men o'ylayman, qadrimiz baland bo'ladi. Shuning uchun mening katta maqsadim iloji boricha ishchi joyini ko'paytirish. Ikkinchidan, salgina sharoiti og'ir bo'lgan oilalarga tirkagich bo'lib, sharoitini yaxshilab, hayotdan rozi bo'lib ishlashga imkoniyat yaratish uchun keldim. Bugun erta Andijonda bo'laman. Katta-katta marralar qo'yishga keldim. Maktab ta'limini to'g'irlash, tibbiyotni to'g'irlash, yo'llarni to'g'irlash, farzandlarimizni oliygohlarda o'qishga imkoniyatlar berish, farzandimizga maktabda o'zida ikkita
tilni o'rgatib, bitta hunarni o'rgatmoqchiman. O'zimizda urf-odatlarimizga, o'zimizda tariximizga shunday mos, xos bo'lgan tizimni yaratmoqchimiz. Mana sizlarning korxonalaringizni ko'rib, men xursand bo'ldim. Bu korxonalarda agar 5 yil oldin bizga birov aytib berganda edi, shunday korxonalarda bo'ladi deb, bu ertak bo'lsa kerak deb aytardi. Mana qissa bo'lar ekan, qachon birlashsak, bir kuch, bir mush bo'lib, og'irchilikka chidab, hammamiz mehnat qilib, o'zi dunyoda mehnat qilayotgan inson ham, xalq ham, davlat ham natijaga erishadi. Shuning uchun bizning eng katta muddaomiz birlashib, bugun o'zimizni emas, nevaramizni o'ylashimiz kerak. O'zimizni emas, evaramizni o'ylashimiz kerak. Sizlarni orqalaringdan butun Andijon ayollariga bo'lgan hurmatim, ehtiromim, muhabbatimni bildirmoqchiman. Sizlarga sihat-salomatlik, baxt tilayman. Mana bahor ayyomi kirib kelyapti. 8-mart ayollar bayrami bilan tabrikimni Andijondan boshlagandim desam, ma'lumot to'g'ri bo'ladi. Yana bir maslahat. Bayram bayramdagidek bo'lsin deya prezident ketishi bilan ayollarga gul va sovg'alar ulashildi. Bir vaqtlar Andijon viloyatida faqat bitta yirik sanoat korxonasi, Asaka avtozavodi bor edi. Bugungi kunda 5614 ta. Sanoati o'tgan 7 yil davomida 2.6 barobar, yalpi hududiy mahsuloti 15 barobarga o'sdi. Eksporti 2016 yilga 266 million dollardan 2023 yilda 1.2 milliard dollarga yetdi. Viloyatda 47 ta sanoat zonasi faoliyat yuritmoqda. Davlat rahbari Andijon sanoat xabida ham bo'ldi. 105 gektar maydonda 12 ta loyiha joylashtirilgan. Ulardan eng yirigi bu Avtospring Components. Zavod nuldan qurilgan. Umumiy qiymati qariyb 60 million AQSh dollarlik korxona yiliga 18 ming tonna po'lat detallari ishlab chiqaradi. Asosan avtosanoat va qishloq xo'jaligi texnikalari uchun ehtiyot qismlar. Biz hozir Choyan quyish zavodidamiz. Bu Andijon sanoat xabida tashkil qilingan eng yirik loyihalardan bittasi. 2022 yilda boshlagan o'z faoliyatini bu yerda asosan Choyan quyiladi va unga ishlov beriladi. Bu yerda ishlab chiqarilgan detallar, masalan, Asaka zavodida Onyx Tracker mashinalarida yoki bo'lmasa qishloq xo'jaligi texnikalarida ehtiyot qismlar sifatida ishlatiladi. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, har soatda bu yerda 12 tonnagacha metal quyiladi. Bunday zamonaviy korxonalar katta investitsiya talab qiladi. Shuning uchun ham Chuyandan qilingan ehtiyot qismlar faqat import qilingan. Chunki Bekoboddagi metal zavodidan boshqa yirik korxona bo'lmagan respublikada. Endi esa ko'rib turganingizdek, mana shunday gigant zavod Andijonda ishlayapti. To'liq quvvatga chiqqanda yiliga 27 million dollarlik mahsulotlar mahalliylashtiriladi. Bu shuncha valyuta o'zimizda qoladi degani. Bu yerga eng avvalda bilim kelyapti, ilm kelyapti. Ya'ni inglizcha qilib aytganda lean manufacturing, ya'ni ishlab chiqarishni uzluksiz, effektivni va kam brakladsiz ishlab chiqarish shu yo'llarni yo'lga qo'yyapmiz. Shu jihatlaridan bizda yoshlar shu yangi bilimlarni o'rganyapti. Asosan metallurglar uchun bu juda ham katta birlashuv bo'ldi. Masalan, Sovet davrida qayerlardadir Ukrainalarda ishlagan yosh kattalarimiz bor. Andijonda metallurgiya sohasi unchalik ham rivojlanmagan, buni tan olish kerak va metallurgiyada o'qigan, metallurgiyada ishlaganlar, masalan, Rizanda ishlab yurganlar bor edi. Qayerdir ketib qolishgan. Ketib qolgan. O'shalar hozir birlashib bu yerda ishlayapmiz. Ular ham qaytishdi. Ular qaytishgan. Ular masalan, har xil yoshdagilarimiz bor. Masalan, bizga o'xshab bitirib kelganlar bor. Kimdir uje ishlaganlar bor. Shu taraflari metalluglar birlashtirdi bu zavod. Prezidentga mahalliylashtiriladigan mahsulotlar haqida axborot berildi. Bunda tannarxni kamaytirish va yashil texnologiyalarni qo'llashga katta e'tibor qaratiladi. Bu loyihaning birinchi bosqichi bo'lib 140 ta ish o'rni yaratilgan. Shu yil may oyida avtomobillar uchun quyma qismlar tayyorlanadigan ikkinchi bosqich ishga tushiriladi. Bir vaqtlar qo'lda paxta tergan andijonliklar endi mana bunday paxta terish mashinalarini o'zlari ishlab chiqarishyapti. Prezident qishloq xo'jaligida foydalanish uchun mana bunday elektroskuterlarni ko'paytirish haqida gapirdi. Bu hali hammasi emas. Endi Andijonda elektrobuslar ishlab chiqariladi. Loyihani xitoylik investor ayol boshlagan. Shu yerda u Shavkat Mirziyoyevga bir sirni ochdi. Hurmatli prezident janoblari, men sizga bir sirni ochmoqchi edim. Men avvalambor
sizga kerim bo'laman. Meni xo'jayinim o'zbek. Cho'chib ko'zim bir yaxshi ko'rdi. So'y ishlar qanday joy, fecha chinje ganzars. Biz oilamiz bilan O'zbekistonga mehr muhabbatimiz juda ham cheksiz. Xitoyda shunday kelinimiz bor ekan-u, biz bilmay yurgan ekanmiz deb kulib qo'ydi prezident. Muloqot chog'ida loyihani tezlashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Xitoylik investor bizda Shenzhen tezligi degan ibora bor. Bu yerda Andijon tezligida qilamiz, dedi hozir javoblik bilan. Hurmatli prezident janoblari, biz tayyorlagan loyihamizga, u asosida ishlab chiqarilgan avtobusimizga birinchi bo'lib siz nom qo'yib bersangiz, biz mana shu nom ostida nafaqat O'zbekistonga, balki Yevropaga ham eksportni aynan Andijondan boshlasak. Buni nomini Ipak yo'li avtobuslari bo'ladi. Agar bu nomni qo'ysak, butun regionimizga ham ma'qul bo'ladi. Andijonda bunday katta loyihaga kelishyapmiz, natijasi bo'ladi. Xitoylik investor buyuk Ipak yo'li elektrobuslari eksportini endi butun dunyoga Andijondan qiladi. Bu ham mahalliy aholi uchun tarixiy voqea. Andijonda mebelchilik driver sog'iga aylanmoqda. Bu yerdagi 377 ta korxonadan mebel chiqadi. Bu sanoat korxonalarining 10% degani. 5 yil ichida 35 million dollarlik loyihalar qilinib, 3100 ta ish o'rni yaratildi. Yiliga 300 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilib, 5 million dollar eksport qilinmoqda. Bu real natija berayotgan raqamlar. Prezident mebel korxonalari rahbarlari bilan muloqot qildi. Ularning orasida Paris Home brendi bilan Yaponiya bozoriga chiqqan va hozirda mebel matolari hamda parda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan tadbirkor ham bor. O'zbekiston bo'yicha biz ma'lumot berdik. Kelib bizlarni polni o'rgandi, bir 10 marta ular test qildi buni. Test qilgandan keyin olishni boshladi. Hozirga Yaponiyaga eng mashhur platformasiga sotilyapti bu. Yaponlar deyarli 80% o'sha platformani ishlatadi. Qanaqa boshlagansizlar o'zi? Biznes qanaqa boshlangan? Biz biznesni o'zi Yaponiyagami o'zi ishlab chiqarish? Umuman biz o'zi ishlab chiqarishdan oldin savdogar bo'lganmiz. Olib sotganmiz. Turkiya, Xitoydan olib kelib sotganmiz. Bizga imkoniyatlar bergan davlat tomonidan keyin ishlab chiqarishni qo'yib, bizlarni ko'pincha 2017 dan skachka bo'lgani davlat yurtboshimiz bizga biz tadbirkorlarga ko'p sharoit yaratib berdilar. O'shani hisobiga keyin to'xtamasdan shu marketing, shu bozor izlashga faqat bozor davlat borib, bizlarga ana vistifkalar tekinligi uchun Yevropaga boramiz, Aziyaga boramiz, Rossiyaga. O'zi eng qiyini ham bozor topishi. Bozor bu ishlab chiqarish emas, eng birinchisi marketing. Prezident mebelchilik maktabini yaratish yuzasidan topshiriq berdi. Bir 5 yil o'tadi, Andijonda hamma narsa bular o'zlari chiqarib, o'zlari sotadi ham, o'zlari dizaynni ham zamonaviy qiladi va Andijon tajribasi bo'ladi va Andijonda juda katta bir driver bo'ladi. Andijon viloyatida 41 ta mahalla mebel sozligiga ixtisoslashgan. Masalan, Oltinko'l tumanidagi Ijtimoiyat mahallasida 490 ta xonadonda mebel kooperatsiya usulida tayyorlanmoqda. Bundan tashqari, yakka tartibda ro'yxatdan o'tgan va o'zini o'zi band qilgan hunarmandlar ham ko'p. Andijon va Oltinko'l tumanlarida mebelga ixtisoslashgan 2 ta sanoat zonasi tashkil etilmoqda. Prezident viloyatdagi 909 ta mahallaning imkoniyatlarini o'rganib, serdaromad yo'nalishlarga ixtisoslashtirish, provardida Andijonni ishsiz va kambag'allikdan xoli hududga aylantirish haqida gapirdi. Buning uchun eng avvalo odamlarning dunyoqarashi o'zgarishi kerak. Davlat esa infratuzilma yaratadi, moddiy tashkiliy jihatdan qo'llab-quvvatlaydi. So'nggi yillarda shaxmat O'zbekistonda yoshlarni orasida trendga aylandi. Ayniqsa o'zbek shaxmatchilarimizning xalqaro maydonlarda buyuk g'alabalardan so'ng juda ko'p ota-onalar farzandlari shaxmatchi bo'lishini istashyapti. Bugun respublikamizning deyarli hamma joylarida, hamma viloyatlarida shaxmat maktablari bor. Biz Qozmana Mirsayev bilan Marhamatdagi shaxmat maktabida o'tiribmiz. Mani raqibim Mirsayev bugun. Necha yoshdasiz Mirsayev? 7. Vaziyat qanaqa Mirsayev? Oilangizda ikkita chempion bormi? Siz ham chempionsiz. Xudo xolasa. Rahmatli shoirimiz Erkin Vohidov marhamatlik bo'lgan, yana zo'r shaxmat o'ynardi. Shu bois bo'lsa kerak, shaxmat maktabiga uning nomi berilgan. Tuman yoshlarining shaxmatga qiziqishi juda katta. 1,5 ming yoshlar shaxmat o'ynaydi. 18 nafar shaxmatchining xalqaro reytingi bor. Bugun yoshlarimiz o'zlarini butun dunyoga shaxmatchi millat sifatida tanishtirishdi. 2026 yilda Butunjahon shaxmat olimpiadasi ham aynan O'zbekistonda bo'ladi. Unga tayyorgarlik hozirdan boshlangan. Davlat rahbari yosh shaxmatchilarning intilishlarini qo'llab-quvvatlab, ezgu tilaklar bildirdi. Bu muassasa
loyihani boshqa shaxmat maktablari bilan bog'lab, tajriba almashish muhimligini ta'kidladi. Maktabga tutash binoda yoshlar uchun keng va shinam kutubxona ham qurilgan. Bu yerda bir vaqtning o'zida 150 dan ortiq yoshlar kitob o'qishi mumkin. Ular uchun 30 ming nusxadan ziyod adabiyot bor. Prezident shu yerda andijonlik yoshlar bilan muloqot qildi. Sizlar bir narsani bilishlaring kerak. Faqat va faqat O'zbekistonda yoshlarga e'tibor kuchayib boraveradi. Avvalambor men hammalaringizni ota-onalaringizga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, har bir inson farzandining baxtini, kamolini ko'rishga harakat qiladi. Ota-onani sizlar baxtli qilganlaringiz uchun men sizlardan minnatdorman. Muloqotda davlat rahbari har doimgidek ta'lim va til o'rganishga alohida urg'u berdi. Butun mamlakatimizga ham men topshiriq berganman, Xalq ta'lim vazirligi buni qilyapti. Ikkita til bitta kasb. Hozirgi globallashuv paytida til bilgan odam dunyoni taniydi. Til bilgan odam yo'lni topadi. Ta'limni sifatini oshirmasak, ilgarilab ketgan zamonga kechikib qolasiz. Sizlar shu Andijon viloyatining hozirgi zamonamizga munosib bo'lgan yoshlarsiz va sizlar menga ham o'zlaringiz takliflaringizni berishlaring kerak yangi O'zbekistonda. Sizlarni ham ovozlaring, davushlaring hamma yerda eshitish uchun men juda katta imkoniyat yaratayapman. Nimaga? Sizlarni eshitgan davlat, yoshlar bilan hamohang bo'lgan millat, hokimlik, mahalla hech qachon kam bo'lmaydi. Prezident yoshlar bergan takliflarni qo'llab-quvvatlab mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi. Shu kuni Shavkat Mirziyoyev Andijon shahridagi 2-chi sonli ixtisoslashtirilgan maktab internati hamda bunyod etilayotgan universal sport majmuasida ham bo'ldi. Shuningdek, Andijon shahridagi rekonstruksiya qilingan markaziy qozonxonani borib ko'rdi. Fevral kuni davlat rahbari ertalabdan Xonobod shahriga kelib, aholi hayoti bilan tanishdi. Xonobod mamlakatimizning eng sharqiy hududi, chegarada joylashgan. Shu sababli ilgari yopiq shahar bo'lgan. Oxirgi yillardagi o'zgarishlar, yaxshi qo'shnichilik siyosati Xonobod eshiklarini ochdi. Uning iqtisodiyoti ancha sog'lomlashdi. Aholi turmush darajasi ham osha boshladi. Bugun bu yerda turizm, sanoat, meva-sabzavotchilik va xizmatlar rivojlanmoqda. Yangi hayot mahallasi faollari davlat rahbari bilan uchrashib, odamlarning turmush tarzi haqida gapirishdi. Bu mahallada 3500 dan ortiq aholi yashaydi. O'tgan yili 100 nafardan ortiq ishsiz aholi doimiy va mavsumiy ishlarga joylashtirildi. Yana 181 fuqaro o'zini o'zi band qilgan. Mahalladagi 7lik tizimi vakillari bilan xalqni rozi qilish haqida suhbatlashildi. Yangi hayot mahallasi O'zbekistonga namuna bo'ladi dedi Shavkat Mirziyoyev. Tashrif doirasida so'nggi uchrashuv faollar bilan bo'ldi. 5 soat davom etgan yig'ilishda o'tgan 7 yil ichida viloyatda bo'lgan o'zgarishlar, sanoatning respublikada 4-chi o'ringa ko'tarilgani, to'qimachilik bo'yicha viloyat 1-chi o'ringa chiqqani tilga olindi. Lekin viloyatda hali ishga solinmagan imkoniyatlar juda ko'p. Muammolar, yechimini kutayotgan masalalar bor. Kechadan beri Andijon xalqi vakillari, nuroniylari, oqsoqollari, mahalla raislari, yoshlari bilan ko'rishdik, tadbirkorlar bilan ko'rishyapmiz. Bitta gapni yuragimdan aytishim kerak. Kechagi Andijon emas hozir. Kechagi xalqimiz emas, kechagi yoshlarimiz emas. Ularning istaklarini, ularning niyatlarini ko'chalardagi obodonlashda ko'rib, g'urur bo'lib turgan O'zbekiston bayroqlarini ko'rib, ma'naviyatimizga haqiqatda to'g'ri xulosa qilganlaringni ko'rib, albatta har bir inson faxrlanadi va men har safar Andijonga kelib ko'p narsalarni boshqa viloyatlarga o'rnak ko'rsataman. Bu safar ham ko'p narsalarni o'zimga olib ketyapman. Har bir sohada agar vatanparvarlik amalda bo'lsa, o'shanda Andijonda ham o'zgarishlar bo'ladi, respublikada ham o'zgarishlar bo'ladi. Albatta, har bir inson kichkinagina oilasida ham dunyo tinch bo'lsin deydi, yurtim tinch bo'lsin deydi, obod bo'lsin deydi. Ana shu tinchlik, obodlikdan biz albatta rejalar qilamiz. Eng katta maqsad, muddaomiz yangi O'zbekistonni qurish. Bu balandparvoz gap emas. Mana ko'proq viloyatlarda yurganimda maqsadim ongli ravishda dunyo qarashimizni o'zgarmas ekan biz o'zimiz yashashga intilish va har kuni mehnat bilan halol pok bo'lib yurmasak natija bo'lmaydi. Endi talab boshqacharoq bo'ladi, tizim boshqacharoq bo'ladi. Butun davlat idoralari pastga tushadi. Bitta mezon odamlarni rozi qilish. Yig'ilishda birorta soha e'tibordan chetda qolmadi. Sanoatni rivojlantirish, investitsiyalar, eksport, tadbirkorlikni qo'llash, infratuzilma, ayniqsa yo'llarni yaxshilash, aholini suv, elektr bilan ta'minlash, uy-joy qurish, ijtimoiy sohalarni qo'llab-quvvatlash yuzasidan rejalar ochiqlandi. Eng og'riqli masala bu odamlarni ish bilan ta'minlash. Viloyatda ishsizlik 9.1%dan 7%ga tushdi. Aholining tadbirkorlikdan olayotgan daromadi 1.5 barobarga oshdi. Prezident bu ko'rsatkichlar hali yetarli emasligini aytdi. Yana 400 ming aholini kambag'allikdan olib chiqish zarur. 350 ming
aholini ish bilan band qilish uchun tadbirkorlarga 8 trillion so'm kredit beriladigan bo'ldi. Hamma rejalari shu viloyatimiz uchun juda zarur, xalqimiz uchun juda zarur va shu kelajak uchun zarur. Aynan shu ma'naviyat, ma'rifat haqidagi gaplar endi men shu sohani odam bo'lgan uchun shu juda menga qattiq ta'sir qildi. Chunki kelajagimiz xalq ostida qoladi ma'naviyat, ma'rifatsiz. Mana biz kitob o'qish, bizning xalqimiz kitob o'qishdan ancha uzoqlashib ketdi. Prezidentimiz mana yana 8 yil qaytarish kitob o'qishga. Endi masalan ilm ma'rifatni targ'ib qilyapti, tashviq qilyapti. Bu xalqni o'ylab, elni o'ylab 5 soat davomida har bir sohani eshitish hech qachon bo'lmagan. Men birinchi marotaba shunaqa keng tarmoqli yig'ilishda har bir vazifani o'rinda hal qilishni ko'rib turibman. Men o'ylaymanki, bundan nafaqat Andijon xalqi, butun O'zbekiston xalqi o'ta minnatdor. Prezident kecha-yu kunduz ishlayotganini, xalqni o'ylab yashayotganini tasdiqi. Birorta soha qolmadi. Bu juda tarixiy yig'ilish bo'ldi bugun. Bu tarixiy yig'ilishda men o'ylaymanki, xalq ming karra xursand. Shaxsan men o'zimga juda ko'p narsalarni oldim bugungi yig'ilishdan. Yig'ilishda Toshkentdan kelgan vazirlar, viloyat va tuman hokimlari, tarmoqlar rahbarlari, mahalla raislari so'zga chiqishdi. Ular barcha topshiriqlarni yaxshi tushunishgani, vazifa va ko'rsatmalar o'z vaqtida bajarilishi yuzasidan katta va'dalar berishdi. Prezident bunga javoban temir intizom bilan barcha ishlar joyiga qo'yilsa, natija ham shunga yarasha bo'lishini ta'kidladi. Yig'ilish yakunida davlat rahbari Andijonning buyuk farzandlari Zahiriddin Muhammad Bobur va Sherali Jo'rayev xotirasini yodga oldi. Andijon shahridagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomi beriladigan bo'ldi. O'zbek qo'shiqchilik san'ati rivojiga hissa qo'shgan O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti Navoiy nomidagi mukofot sovrindori Sherali Jo'rayev yoshlarga bir katta maktab qoldirib ketgan desak to'g'ri bo'ladi. Agar adolatsizlik bo'lmaganda edi o'sha umr paytida bugun Sherali Jo'rayev yonimizda bo'lardi. Dohalar yetmaydigandek Sherali Jo'rayevga o'xshagan Erkin Vohidov, Abdulla Aripov, Halima Xudoyberdiyevalar haqiqatda yetishmaydi. Agar sizlar rozi bo'lsalaring, Andijon shahridagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomini bersak-da, shunday maktab yarataylikki, bu Andijon yoshlariga bir namuna maktabi bo'lsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Eng katta ibora bizda bu amalda inson qadri. Otamizning ijodini ikki pallaga bo'ladigan bo'lsam, 90-yilgacha bo'lgan davrlarida mana 25 yilga yaqin taqiqda yurdilar. Bu otamizning ijodini ikkinchi davri 2016 yildan boshlandi. Sizni sharofatingiz bilan, sizni e'tiboringiz bilan biz har yili aqlimizni taniganimizdan biri Mustaqillik bayramini tomosha qilib yurib, otamiz chiqarmikin, o'zbegimda aytarmikin deb biz duo qilar edik. Shu kunni siz otamizga yana qaytib berdingiz. Va birinchi kelib gapirgan gaplari, shaxsan menga gapirgan gaplari shu bo'ldiki, sizni ota deb gapirardilar. Ota meni 40 yoshimni qaytarib berdilar, shoh deb. Otam yig'lab gapirdilar. Biz ham sizni oilada, uyda ota deb gapiramiz aslida. Otalar bolam deb yonib o'tganlar. Elni bizdan ko'proq sevib o'tganlar. Siz bitta uy qurib saranjom qiling. Elni otasiga oson tutganlar deb.